Dünya Uyghur Qurultayı başçılığındaki Uyg'urlar ve kişilik hukuk teşkilatlarının a'zolari Volkswagen'ning qurultayı echilayotgan yig'in zali atrofida namoyish o'tkazdi. Volkswagen'ning qurultayı davomlashayotgan soatlarda Myunxendan kelgan ve Berlinda yashayotgan bir bo'lik Uyg'urlar hamda kişilik hukuk teşkilatlarının a'zolari yig'in zali atrofida namoyish o'tkazdi. Ular Jallat Xi Jinping ve Volkswagen'ning baş icroiya amaldorlarining baş suratlarini ko'tarib, Volkswagen Sharq Turkistondan chiqib ketsin. Uyg'ur majburiy emgiki to'xtatilsin degandek shiorlarni to'lab, o'zlarining Uyg'ur majburiy emgikiga ve Volkswagen şirketiga bo'lgan noroziliklarni namoyon qildi. Hong Kong Erkinlik Komitetining Washington ishxonasi mudiri Olivia Inus Forbes jurnalida maqola e'lon qilib, ota-onasidan ayirib etilgan Uyg'ur farzandlarining istiqbolidan cho'nqur qayg'urganligini ifodalagan. Olivia Inus Uyg'ur bolalari va ularning ota-onasini qo'g'dashning taqirsizligi nomli bu maqolasida Uyg'ur farzandlariga onalik hissiyoti bilan ko'ngil bo'lgandagi tuyg'usining boshqacha ekanligini bildirib mundaq deydi. Men bu maqolani yozayotgan chaqda tunji o'g'lim tug'ilganiga 10 hafta bo'lgan edi. Bu balam patarda men uchun muhim bir odamga aylanadi. Men uni beqib cho'ng qilishga va bexatarligini qo'g'dashga mas'ul bo'lishim kerak. Kommunist Xitoy hukumatining Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi va insoniyatga qarshi jinoyatlarining vahshiyligi ham dahshatligini bilsam-mo, yangi tug'ilgan o'g'lim menga Xitoy hukumati tarafidan ota-onasidan ayirib etilgan bolalarning azobini texmi his qildirdi. Xitoy Tashqi ishlar ministri Qin Gang Germaniya ziyorati jarayonida Yevropa ittifoqi rahbarlari yig'inida o'tirg'i qo'ygan iqtisodiy bexatarlikni asos qilib, Xitoyga munosabatli xatarni azaytish strategiyasining Yevropaning Xitoydan ayrilishini keltirib chiqilganligini ogohlantirdi. Germaniya diplomatiya ministri Annalena Baerbock bo'lsa, biz imkoniyatning barcha Xitoy bilan hamkorlashishni xohlaymiz. Ammo bexatarlik xavfini o'z ichiga olgan sohalarda Xitoyga bek tayinish xatarlik. Shuni e'tirof qilish kerakki, Xitoy bizning kun sari kuchayayotgan sistemalik raqobatchimiz. Avstraliya Ichki ishlar ministri Gerhard Karner Xitoy ijtimoiy aloqa supsi TikTokning bexatarlik andisi sababidan federatsiya darajalik hukumat xizmatchilarining telefonlarida ishlatishni cheklaganligini e'lon qildi. Xitoy Tamojna bosh idorasining doklatiga qaraganda, 1-oydan 4-oygacha bo'lgan oraliqda Rossiya bilan Xitoyning ikki taraf savdosi 1 yil ilgariga selishtirganda 43% dan eshib 73 milliard dollarga yetgan. Bu mezgilda Xitoyning Rossiyaga qilgan eksporti yiliga 67,2% eshib 34 milliard 600 million dollarga yetgan. Importi bo'lsa taxminan 25% eshib 39 milliard 400 million dollar bo'lgan. Tünügün sabiq baş ministri İmran Xonning qo'lga ilinishi bilan boshlangan Pokistondagi namoyish davlatning har qaysi shaharlarida davomlashmoqda. Davlat taratqullarining xabariga qaraganda, poytaxt Islomobod bilan birga Peshawar, Lahor, Karachi va boshqa nurg'un shaharlarda namoyish va to'qinishlar davomlashmoqda.